kişilerden biri bo'lmuş Asim jonni mahallalardanmiz. Yo'lmiz qo'rqmasa yaxshi suhbat uyushtiramiz sizlar bilan. Javlon bey aka, otga mehr yoshlikdanmi? Otga qiziqishlar bor. O'zim yaxshi ko'raman otni. O'zim ham uloqqa tushib turaman. Otlarni minamiz. Do'stimniki bor edi, bir devor qo'shnimizniki. Ularda otlarni minib uloqqa tushamiz. O'zimiz ham harakat qilamiz. Bizda ish qoz emas, ota-bola endi. Azimjonga sizdan o'tgan ekan-da? Ha, Azimjon ham endi mana ish qoz bo'lganlar, hozir ko'pchiliklar bilan borib Qo'qonga boradilar. O'zimiz ham shu To'raqo'rg'ondagilarga borib billa mazza qilib otlarni chopib o'ynadi. Bolalar polvon bolalar bor, hurmat qiladi. Yaxshi tanjon sog' bo'lsin. Shunchalar mana obora olib keladi. Obora o'zlar kelib olib ketishyapti. Oborib edi. Billalashib otlarni mindirib, uloqlarga tushirib edi. So'rinlarni berishgan. Doshko mana shunchalar hurmat qilib mana sizlar ham kelibsizlar. Ular ham kelishdi, hammalari kelib xabar olishadi vaqti bilan. Tanjondan sog' bo'lsin. Azimjon Vadi. Oke, yaxshi, zo'r. Yaxshi. Sizlar ko'rgani keldingiz. Ha. Yaxshi, aka. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Tanjoningiz sog' bo'lsin, umringiz sog' bo'lsin, hech qachon kasal bo'lmang, aka. Rahmat, rahmat. Mana shu otni bergan Bahrom akamga umrlari uzoq bo'lsin. Ko'rsatasizmi otni? Ha, ko'rsatamiz, aka. Mana otlari ham podarka nomi bilan kelgan mana ot. Podarka bo'lib kelganligi uchun podarka deb qo'ygansizlar. Nomlarni ham podarka qo'ydik o'zining nomi bilan. Podarkalik uchun. Podarkalik uchun ishlar qo'yganmiz-da, o'zim qo'ydim. O'yiz qo'yganmisiz? Ha. Otga qiziqish necha yoshdan boshlangan? Otga qiziqish endi oldindan rosa qiziqardim. Ot yo'q sababli shu mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali topishib, Bahrom akam bilan tanishib birgalikda haligi qilib tanishganman. Bahrom akam juda ham yaxshi insonlar. Hozir ham gaplashib turasizmi? Ha, hozir ham gapirishaman aka. Telefon qilarlar, men qilaman, o'zlari qilarlar. Ot to'g'risida gapirib bering, ot to'g'risida. Ot juda ham haligi aqlli, yaxshi ot boshqacha. Mehri qanaqa senga? Mehri boshqacha. Ha. Mehri boshqacha. U Remboni bolasi, to'g'rimi? Ha, Rembo. Podarka Remboni bolasi. Remboga ham bir ishqvozlik bormidi? Ha, ishqvozlik bor Remboga. Hali ham ko'rib turasizmi marralarni? Ko'ramiz marralarini. Ha. Shu endi bir boramiz. O'shadan ham senga qilamiz ikkamiz. Xudo xolasa. Ot xonalari chiroyli qilib nima qilamiz? Xudo xolasa. Necha yosh bo'ldi ot xudo xolasa? Ot 1 yoshdan o'tdi aka. 1 yoshdan o'tdi. 2 o'tini yeyaptimi? Ha. Endi 1.5 yosh bo'ldi. 1 yosh. 1 yoshdan o'tdi xudo xolasa. Kecha gapirishim Bahrom akam bilan shu 1 yoshdan o'tdi dedilar. Xohlasa yaxshi niyatlar bilan boqyapmiz. Yaxshi. Xohlasa o'zlari bir uloqlarga tushib meni beradilar-da. To'y bola, bir mazza qilib, o'shalarni uloqlarga minsalar, chiroyli qilib, otlarni minib, xursandchilik zora o'shalar bilan bo'lib mana qo'ltiq tayoqlardan tashab o'zlari mustaqil yurib ketsalar, bizni orzu havaslarimiz shuda endi, astayla bo'lsalar. Tanjonlar sog' bo'lsin, Bahrom Kamolov bu ham mana shunchalik hurmat qilib o'g'ilchamizni ham o'sha yerdan turib mana otlarni beribdilar podarka deb.
tanjalari sog' bo'lsin, umrlari uzun bo'lsin, rizqlari baland bo'lsin. Hech qachon kamlikni ko'rmasinlar, bola-chaqalarni orzu havaslarini ko'rib yursinlar hamisha. Jolon aka. Labbay. Azimjon to'rlarni gapirib bering. Nechinchi yil o'zi? Azimjon 2003-yilda. 2003 yil qaysi kun? 16 avgustda tug'ilganlar. Birinchi farzandim. Mana hozir birinchi farzandim bor, 3 farzandim bor bundan keyin. Ular ham yaxshi hammasi. Endi Azimjonim endi mana shu 7 oylik tug'ilganlar. 7 oylik tug'ilganlar sababli endi mana shunchalik holatga kelib mana Xudoga shukr Alloh mana shunchalik tanjoni sog' bo'lib, yetimchalar sog' bo'lib shunchalik mana yurib qoldilar. Xudo xolisa bundan bo'lgan harakat qilyapmiz yurgizishga. Yurgizib olsa Xudo xolisa o'zini o'zi eblab o'tiladi. Meni Xudo xolisa uloqqa tushadilar-da. Xudo xolisa. Jo'lon aka, bu sog'liqlarini bunaqa holatga kelib qolishiga nima sabab bo'lgan? Bu tug'mami? Endi buni sog'lig'i endi Xudoga shukr mana tug'ma deyishgan. Endi tug'ma deganda endi o'sha misol mana olib borganman endi chiqmagan jondan umid deb ko'p joylarga yozib berishgan, yo'llanma qilib berishgan, Toshkentlargacha borib davolatdim. Buni doktorlar ko'rib, Xudo xolisa bu mustaqil o'zi yurib ketadi deyishgan. Nimaga qarasangiz, haligi nima bo'lib qolmaysiz deyishgandek, mana shunchalik qarab, boqib katta qilyapmiz. Xudoga shukr, yaxshilar hozircha. Yurib ketishidan umid bor. Umid bor, harakati bor. Xudo xolisa o'zini o'zi eblab mustaqil yurib ketsalar o'sha bizning baxtimizda. Uloq ko'kkariga qiziqishlari qachondan boshlangan? Uloq ko'kkariga qiziqishlari mana shu 4 yildan biz hozir qiziqadilar. Oldinda endi otlar hali ko'rib nima qiladi deb. Hozirgi kunda endi umuman o'sha otga ishqboz bo'lib qolgan. Mana shunaqa hozir Telegramda hali nimalarga ot nimalar guruhlariga qo'shilib olgan. Hozir ular bilan guruhda gaplashadi har kuni. Gaplashib, deydi do'stlar olib turdi. Og'aynida o'tirdi, tanjoni sog' bo'lsin o'shalarda ham misol vaqti ham kelishadi ko'rgani, kelib ko'rib, xabar olib ketishadi o'shalar. Kelib, o'zlari yana mashinada kelib olib ketib, uloqlarga olib borib, ko'kkarlarga olib borib birgalikda uloq chopib, aylantirib, yana olib kelib tashlab ketishadi. O'shalardan ming marta roziman, rahmat tanjoni sog' bo'lsin. Shunchalik hurmat qilaman. Ming marta roziman dedingiz, kim ular? Ayting. Endi do'stlari. O'sha qahramonlar endi o'sha otvoz guruhidagi akalari, hammalari, aka. U nima sayfidan aka borlar, Umarjon aka borlar. Qolaversa yana 5-10 nima do'stlari bor, Ilhom aka borlar. Ashlar kelishadi, mana pastiyani olib ketishadi, tanjon sog' bo'lsin. Qayga bo'lsa olib borib, ulpachilikka ham, ko'chaga ham olib borib, eladi, misol choyxonalarda birgalikda o'tirib choyxonadan o'tirib oshlar deb yana aylantirib olib kelib tashlab ketishadi. Tanjon sog' bo'lsin shularni ham. Kamlikni ko'rmasin iloyim. Azimjon, shu yerda o'tirib suhbat qilamizmi? Bo'ldi. Azimjon, suhbatni davom ettiramiz unda. Hali bir uy storiyingizni gapirib bering endi. Uloq ko'kkariga qiziqishlaringiz nimadan boshlangan? Bir ulfatlaringizni gapirib bering. Qaysi polvonlar bilan gaplashib turasiz? Qaysi otvozlar bilan? Endi shu Qo'qonlar Ikrom akalar bor. Ha, Jasir aka, Ikrom aka. Hammasi bolalar bor. O'shalar bilan gaplashaman. Beyda bolalar bor. Ha. Saypidin aka o'lalar birinchi biz uloqqa olib chiqqan birga yurib uloqqa olib chiqqan o'sha aka bolalar. O'zim shu telefonda tanishganman o'shalar bilan. Telefonda tanishib, ko'rishib, birga bo'lib yurganman uloqlarga. Mana ota ot keldi. Ot yaxshi, Xudo xolisi zo'r. Ot kelganda siz bilarmidingiz o'sha kuni ot kelishini? Yo'q, ot kelishini bilmasdim lekin. Sog'a bo'libdi-ku, surpriz. Haqiqatan sog'a bo'lgan. Uni ham o'sha yo'lga chiqqanda telefon qilishgandi ular. Yo'lga chiqqanda telefon qilishdi. Yo'lga chiqib, Azimjon deganlar qaydasiz deganlar. Uyda masalan, mana shunaqa sizga ozgina podarkamiz bor, olib ketyapmiz deb. Hali kim aytgan? Xotam aka. Xotam aka degan odam. Xotam aka. O'sha Bahrom Kamolov sovg'a qilib bergan ekanlar. Olib kelib, o'zlari tashlab. Birgalikda ko'rishib, videolarni qilib ketishgan.
Azimjon o'sha kunni holatingizni bir eslaylik. Ha, o'sha kun unutilmas kun bo'lgan, u kun. Ha. Yaxshi kun bo'lgan, haligi xursandchilik bo'lgan. O'zingiz ishqoz bo'lib yurgan otingizni bolasi kelib turibdi. O'zim ishqoz bo'lib yurgan otim bolasi kelib turibdi. Ha. Xursandchilik bo'lgan. Rasayni keyin o'tirishlar qilib, o'tirib Asalga bayram qilganmiz-da. Bayram bo'lgan ekan-da. Ha, bayram bo'lgan. Yaxshi. Endi otlarni ko'paytirish niyatim bormi? Ha, otlarni ko'paytiramiz, xudo xolisa. Ko'paytirgandan keyin uni o'zingizdan bir minib turish kerak-da. Ha, minamiz. Xudo xolisa. Minamiz, xudo xolisa. O'sha otlarni minib, xudo xolisa, oyoqlar quvvat to'lib o'zlari mustaqil yurib ketaladi-da. Umidimiz shundan, inson mana shunchalik qiziqyapti. Harakati bor. Shuni masal shular bilan bo'lib, zora shu yurib ketsa bizga baxtamiz, xudo xolasa. Azimjon, adeslar gapirib berdilar. Siz bu qachondan boshlaganingiz, ya'ni bir 4 yildan beri uloq ko'pkariga qiziqishni boshlabsiz. 4 yildan. Qani o'zingiz o'sha paytlarda nimadan boshlangan qiziqish? Nima sabab bo'lib qiziq uloq ko'pkariga qiziqishni boshlangan? Mana shu Aşı gruplar açılgan, otvoz gruplar o'shalarda qo'shilib tanishib, aşı birinchi bekam bo'lgan olmaliq. O'shalar bilan tanishganman. Birinchi qo'qonliklar bilan tanishib, mashina uloqlarga borib kelib yurib, mana Bahrom aka bilan tanishib nima bo'lganda shuna tanishib topishib. Birinchi uloq ko'pkari qaysi uloq ko'pkariga borgansiz? Birinchi uloq ko'pkari o'sha Qo'qonda bo'lgan. Fevralda bo'lganmi? Yanvarda bo'lganmi? Qaysi yili? 2000-yilgami? O'sha oxirgacha ko'rganmisiz? Ha, oxirgacha ko'rganman. Kim mara qilgan oxirini? Oxirini o'sha Karim polvon aka. Qaysi otda? Nima? Adashsam chempionni bo'lsa kerak. Chempionda. Shu chempion ot to'g'risida bir endi muxlissiz-da siz ham? Ha, muxlis. Chetdan turib bir gapirib bering, biz otvozlardan bir fikr olamiz. Polvonlardan fikr olamiz, so'rayapmiz chempion to'g'risida-da. Qani siz gapirib bering-chi mana chetdagi odam sifatida uloq ko'pkarini ashaddiy muxlis sifatida nima deya olasiz shu ot to'g'risida? Chempion ot o'ta kuchli. Yaxshi ot. Ha, galani ichiga ham kiradi. Lubboy joyda uloq bo'lsa oladi uloqni. Uyaltirmaydi-da. Egasini uyaltirmay maralar qiladi. Qo'qonda bo'lsa Qo'qonda, Toshkentda bo'lsa Toshkentda. Hamma yoqda qiladi mara. Xursand qilib yurar egar. Yaxshi ko'raman u otni. Yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ot. Chempion otni minadigan Karim polvon to'g'risida ham bir gapirib bering endi. Bu ham shu Namangandan sizga yaqin joy shu To'raqo'rg'ondanlar. Ha, Karim aka ham yaxshi insonlar, yaxshi polvonlar, yaxshi chopallar. Ha. O'ta kuchli polvon Karim aka. Xo'p. Polvonlar ichida ashaddiy muxlisiman shu polvonni deb qaysi polvonni ayta olasiz? Endi ashaddiy muxlisiman. Qaysi polvon siz ashaddiy muxlisingiz? Eng zo'r polvon. Yo, eng zo'ri emas, siz muxlislik qiladigan polvon. Men muxlislik qiladigan polvon. O'sha mashhur Karim akalarim. Karim polvon deb aytasiz-a? Karim polvon. Keyin Bobur shoh akalar. O'sha 3 fevralda oxirini topdi. Mirsodiq. Mirsodiq polvon. Shu 3 polvonni aytasiz. 3 polvon. Xo'p. Eng zo'rini aytingchi bularning ichida. Eng zo'ri o'sha Mirsodiq aka. Mirsodiq polvon-a? Mirsodiq aka.
Mirsodiq polvonga ham muxlislik qilib turar ekansiz. Ha, muxlis. Mirsodiq polvon shu sizni otingiz padarkani, otasi Remboni minib, Remboni minib oxirlarini sollalari qilib turadilar. Qaysi tomonlari boshqa polvonlardan bir farq qilib turadi? Nimaga siz boshqa polvonga muxlislik qilmasdan Mirsodiq polvonga muxlislik qilasiz? Mirsodiq aka endi yaxshi bola. Ha. O'ta hali otlari yaxshi minadi. Hashot galani ichiga ham kirib ketayotib duolari qilib kirib ketadi. Xudo marralarni oladi chiroyli qilib duo qiladi. Yaxshi polvon aka. Endi muxlislik qiladigan 3ta polvonni aytdingiz. Karim polvon, Mirsodiq polvon to'g'rilarida gapirdingiz. Bobirshoh polvon haqida ham ikki og'iz gapirib bering. Ha, Bobirshoh aka ham u ham zo'r polvon. Yaxshi polvon. Polvonlar yomoni yo'q. Endi ijtimoiy tarmoqlar orqali shu ba'zi bir odamlar bor. U polvon zo'r, bu polvon zo'r deydi. Hech qaysi polvonni haligi qilgim kelmaydi o'zim. Gruppada masalan qaysi Mustang gruppalari bo'ladi. Qo'yinglar ekana unaqa men. Nadir. Nima qilaman? Haligi nima deydi? Yig'ishtirgich tashlayman. O'zingiz ham adminsiz-ku shu gruppada? Yo, o'zim admin emasman. Admin emasmisiz? Adminni bekam bermadilar. Siz bosdingiz. Aytamiz, beradilar, admin qilamiz. Azimjon, xo'p, padarki endi 1 yoshdan o'tibdi. Ha. Endi uloq ko'pkariga chiqadigan yoshga yetsa, tarbiyalab uloq ko'pkariga olib chiqsangiz, qaysi polvon minishini xohlardingiz? Birinchi o'sha Remboni mingan Mirsodiq aka o'zlarini minib beradilar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa Mirsodiq polvonga bir gapirsangiz bo'ladi, xudo xohlasa ko'rsatamiz shu videoni. Ha. Bir ayting, Mirsodiq aka minib berasizmi deb? Mirsodiq aka minib berasizmi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Yaxshi niyatlar bilan boqyapmiz. Buni chiroyli bo'ladi. Videolarni chiqaramiz yaxshilab, ha, xudo xohlasa. Ha. Azimjonning otlari deb chiqarishadi. Xudo xohlasa. Hop, endi uloq ko'pkarlarda bo'ladigan har xil holatlar to'g'risida gapiringiz. Siz o'zingiz munosabatingizni bildiring muxlis sifatida. Uloq ko'pkarlarda bo'ladigan holatlardan biri muxlislarni maydonga tushib ketishi. Muxlislar uchun hozirgi kunda mana lentalar bo'lyapti, baribir chiziqlar chizib, chiroyli bir joy qilib qo'yishyapti muxlislar uchun. Bir bezapastnost tomonlama ham ehtiyotkorlik uchun otlar tegib ketmasin. Endi shu muxlislarga nima degan bo'lardingiz? Munosabatingizni bildirib muxlislarga ikki og'iz gapingizni gapirib keting. Endi muxlislarga tushmadisa baribir tushaveradi bular. Endi muxlisda yomon gapirib bo'lmaydi. Yaxshi gapirib ko'ngilni olish kerak. Lekin shu maydonga tushib Atlantikda qolib tramvayotganlari ham bordi. Tramvayotganlari bor. Mana 2-yanvar kuni bitta akamiz shu otni tanga qilib tushib nima bo'ldilar bilsangiz sariga. Qazo qildilar. Qo'rqinchlikdan biz odamlarga ham shuni tarkib etmoqchiman. Chekkada o'ziga berilgan nimadan foydalanish kerak. Buna jaliki nima deydi? Yo'lga yurib ketmaslik kerak-da. Ot kelib qolishi mumkin. Hamma o'zi uchun o'zi harakat qilib chekkada turish kerak. Albatta. Azimjon, sizni hayotdagi eng katta orzu maqsadingiz nima? Eng katta orzu maqsadim meni
Xudo xolisa yurib yaxshi ish joylarga joylashib, mana shu otlarni ko'paytirib, ota-onam haj safarlar yuborish. Yaxshi bir elga yurtga xizmat qilish. O'zi otdan tashqari yana nimaga qiziqasiz? Yani otdan tashqari mana shu musiqalarga qiziqib turamiz. Shu. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz o'zi? Endi Xudo xolisa tadbirkor bo'lish niyatim bor. Biznesmen. Biznesmen. Jo'lon aka, 3 ta farzandim bor dedingiz. Azimjonning yana 2 ta ukalari bor. 2 ta. Ular sog'-salomat. Umrlari uzoq bo'lsin. Men bermoqchi bo'lgan savolim, Azimjonni boshqa farzandlaringizdan ajralib turadigan jihatlarini aytib bersangiz. Azimjonning endi bu 2 ta farzandim bundan bir ajoyib bu boshqacha bu. Mehri baland menga. Onasidan ham ko'ra menga mehri baland. Nimaki qaydasiz aytadi, tulpon qiladi. Sol ishtaman deyman, ishga boramiz endi. Kelyapsizmi deb telefon qiladi o'zimga. Mehri balandligidan ham o'sha yaxshi ko'raman buni. Qolgan farzandlaridan ko'ra. O'zingizni kasbingiz nima? Meni kasbim energetik. Hozirgi kunda energetik elektrosetda ishlayman. Endi xudo xohlasa Azimjon bir yaxshi bo'lib sog'ayib ketsalar, Alloh nasib qilsa yaxshi to'ylarga kelamiz. Xudo xohlasa. Bundan ba'da to'ylarda qisqa xudo xohlasa kelasizlar, to'ylarimizda mehmon bo'lib chiroyli qilib mana shuni o'tkazamiz davrada. Alloh nasib birgalikdan nasib qilsin. Jo'lon aka, Azimjonni doktorlarga ko'rsatdik dedingiz. Bu Hindistondan xususiy klinikala doktorlarni taklif qilib, doktorlarni bir konsultatsiyasiga yozdirishadi. Tekinga ham ko'rsatishyapti bemorlarni. Shu olib bordingizmi? Hindistondan yoki boshqa chet davlatlardan kelgan doktorlarga tuzatsa bo'ladigan joyi bormi? Buni hozir Hindistonga ham bormaganmiz, Toshkentga ham borganman. Toshkentga borib, Toshkentda o'sha klinikasiga uchraganman, o'sha yerda ko'rsatishgan, ko'rsatgandan keyin edi davolatganman. Endi keyin asab kasalliklar bo'limi o'sha bor ekan Toshkentda. Edi mustaqil o'zini tashlab kelib, haliga harakati o'shanga muvofiq bo'lar ekanda, o'sha paytda tashlab ham kelib ozgina. O'sha yerda nima qilganmiz ham bu bolani. Edi endi ozgina davolandi, o'zi mustaqil haliga turib, ozodga chiqadigan bo'ldi o'sha yerlarda. Lekin baribir ko'nim bo'lmadi, olib kelib oldi meni borib. Endi baribir sog'inch bo'ladi-ku. Sog'inch bo'lganda o'shanda telefonda borib edi. 15 kunda yo bo'lmasa bir oyda bir marta borib, Toshkentga borib, ko'rib, oyalarni telefonni oladim. O'sha ismimga kelganda telefonda gaplashardik Azimjon bilan. Nima diagnoz qo'yishgan? DCP deb diagnoz qo'yishganda. DCP. DCP'de diagnoz qo'yishga. Endi qachondir deydi bola kuch quvvatga to'lsa, o'zini mustaqil kuchiga to'lsa deydi, yuradi deyapti doktorlar. Hech qaysi doktor misol yurmaydi bu bola. A shunda qolib ketadi demaydi. Xudoga shukr umidimiz katta. Oyoqlarini ham bir operatsiya qildirgan ekan. Operatsiya qildirganmi oyoqlarini ham? O'sha paylarini, o'sha tovonini qo'ya olmaganda, tovonni qo'yadigan qilib o'sha operatsiya qildirgizganmiz o'sha paytda. Ozi uyi ichida bir mashqlar ham qilasizlarmi bir yurishga harakat qilish? Uyi ichida o'sha o'zini nimalari bor, haliga nima deydi? Nasalarda tayyorlab qo'yilgan, o'shalar bilan bir o'ynib, vaziyat qiladi. Masalan, uyda endi arg'amchini boylab qo'yadik. Arg'amchini yalang'i boylab qo'ysa, o'sha arg'amchida haliga darvozalar singari o'zi harakat qiladi-da. Ana shunda muvozanatni doktor aytgan, o'sha arg'amchini qilib bersangiz qalaroq deb. O'shanda muvozanatni o'zini o'zi ushlaydigan bo'ladi dedi. Hali aqabaqa borib kelishda arg'amchida ushlab mustaqil yursa dedi, o'shanda o'zi yurib harakat qiladi deyishgan. Azimjon savol sizga. Ha. Polvonlarga gapirdik. Otlarga qaytaylik.
otlarga qaytamiz. Qaysi otlarni siz mana Remmoni bolasi bor, mayli endi siz Remmoni bavir maqtaysiz. Remmodan boshqa yana qaysi otlarga muxlislik qilasiz? Remmodan boshqa endi ash chempion bor. Ettiz uni. Yana qaysi? Yana ha. Şu Boeing degan ot bor. Boeing. Murodjon Fayziyev otlari. Ha, Murodjon Fayziyev. Hmm. Boysun bor. Keyin yana hali Spartak bor. Spartak. Yangi. Shu otlar. Otlar yaxshi. Zo'r. Bor hammasi yaxshi. Ob o'z otlarga har kuni chiqib o'z qarab, o'z qashlab, o'z nazoratingizdami har doim? Ha, nazoratda aka. Otlarni qaruvi hammasi o'z nazoratingizda? Ha, yemini beramiz, suvini beramiz, o'tini beramiz. Nazoratda hammasi. Ko'kka qo'ydinglarmi? Ha, qo'ydik ko'kka. Yaxshi, yaxshi. Ko'kka qo'ydik. Hatto mumkin bo'ldi ko'kdan kelganda. Yaxshi. Umarjon akasi boqib o'tdi, Taljon sog' bo'lsin shu bolani ya. Shu ashi to'ro qolganda. Saroydan akamda. Shu oqtoshda boqadi. Endi ot ko'pligi sababli hozir o'zimga qaytib keldi. O'zim ham sekin qarayapman endi aka. Yaxshi, o'zingizda ham sharoit bor ekan-ku. Ha, sharoit qilib oldim aka. Oldin ham otlar bo'lganmi? Oldin bo'lmagan, endi sharoit qildinglar aka. Ha, shu podarka kelgandan keyin otxona qilindi. Qilindi. Harakat qildik. Zo'r, zo'r, zo'r bo'pti. Xo'p, o'zingizda do'stlaringiz ham kelib otlarga bir havas qilib sizga havas qilishadimi shu shundoq zo'r otlaringiz borligiga kelib bir ko'rib turishadimi? Ha, ko'rib turishadi, so'raydi bolalar hammasi. O'rtoqlaringizda ham shunaqa ot bormi? Yo, o'rtoqlarda yo'q. Yo'q ha? Yo'q. Ona so'raydi hammasi. Otni boqyapsanmi? Oshna deydi. Boqyapman. Sizga shu podarkani menga sotgin deb taklif bo'lganmi? Yoki shu kungacha bo'ldimi? Hali taklif bo'lgan yo'q. Taklif bo'lsa-chi, sotasizmi? Umuman sotilmaydi. Sotmaysiz-a? Sotilmaydi. Nech pul bersa ham sotmaysizmi? Hayo-ya, sotilmaydi. Sotilmaydimi? Eng zo'r. Kelib 1 million dollar beraman desam sotmaysizmi? Yo'q. 1 million dollar beraman. Boqamiz. Boqamiz. Boqib pul yuramiz. Pul keramiz bizga. Ot keramiz. Aziz muxlislar, mana qaranglar, shunaqangi bir muxlislar borki, Alloh ko'p qaradi. Pul qiziqmas. Boshqa narsa qiziqmas. Shu otni jonivorga qiziqqanligi uchun shunchalik bir qiziq gaplar gapirayotdilar-da, hozir men ko'rib eshitib terlarim jumbushga keldilar. Azimjon, o'tingizga ming rahmat. Jo'lon aka, sizga katta rahmat. Aka, shunaqangi farzand tarbiyalagan ekansiz. Ot sotilmaydi deganlariga men qoyil qoldim. 1 million dollar bo'lsa ham yo'q deyaptilar-ku, qanchaga bo'lsa ham sotilmaydi deyaptilar. Mikrobaland to'shani sotmaymiz deyapti. Endi ko'paytirish niyatim bormi Jo'lon aka? Xudo xolasa mashin to'y bolani to'ycha odamga katta qilib ko'pkariga tushsalar, yana ko'paytirish niyati bor. Ko'paytiramiz aka. Xudo xolasa mashin kishiga qilib beramiz. Inshaalloh, inshaalloh. Bularni ukalari ham otga qiziqadimi? Juda qiziqadi. Hozir uyam qiziqadi. Otni etdaman deb keladi, yemini beraman deydi, suvini beraman deydi. Harakat qilib o'zi ham juda qiziqadi. Azimjon, ukalaringizdan qaysi bir ukangiz ko'proq qariydi otga? O'sha kichkinasi bor, Jahongir degan. Jahongir.
O'sha qaray. Kattasicha. Kattasi. Singil, singilim bor. Ha, singlis, ha, singlis. Singlis. Ko'rsatib o'tamiz ularni ham. Xo'p, Azimjon, men otdan tashqari bu yerda mana papugaylarni ko'rdim. Daryoda tug'ular bor ekan. Papugay tug'ligi ham qiziqasizmi? Ha, hamma xonalarda. Ha? Hamma xonalarda ham bor bizda. Inshaalloh. Hunarmandlikni hunardan bor dedingiz. Hunarmandchilikka ham qiziqasizmi? Hunarmandchilikka qiziqaman endi. Nimadirlar yasashga? Nimadirlar yasashga? Nimalarni yasagansiz? Endi yasab turardim shu. Masalan. Azimjon, oxirgi borgan ko'pkaringiz qaysi bo'ldi? Oxirgi borgan ko'pkarim shu dengiz tulporida bo'ldi. Shu yilga. Shu yil. Ha, 3 fevraldan boraman deb birga harakat qildim. Nasib qilmadi. Nasib qilmadi. Lekin uni videolarini ko'rdim. Ha, videolarni ko'rib xursand bo'ldim lekin. Qaysi kanallardan ko'rasiz? Shu Uloq YouTube kanalida. Xolisi endi faqat internetdan emas, televizordan ham shu Uloq ko'pkar bo'yicha sport musobaqalarini bo'ladi. Bo'ladi, prezident nima gapirdilar? Televizorda ham qo'yilsa yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'ladi ona. Xolisi. Xolisi. Endi komandaning Uloq sizga qiziqmi yoki Olomon Uloqmi? Bizga Olomon ham Olomon qiziq. Olomon qiziqroq, ha? Ha. Yo, u komanda Uloq ham yaxshi endi Olomonga o'xshamaydi baribir. Ha. Mana o'sha mashhur afsonaviy Remboni xolasi Azimjonga o'tgan podarka. Bir yoshdan o'tib, xolasi 2 ketdi. Ana otda Azimjonga bo'lgan mehri. Azimjon sizga talpin o'tdi-yu, ha? Ha, talpinlar aka. Ha? Talpin. Ha. Ben padarke. Marke. Ben. Padarke. Nima bilan boqasiz, Azimjon? Arpa. Arpa bilan. Bug'doy. Arpa bug'doy. Bug'doy aralash. Aralash. Azimjon. Ho. Jo'lon akam bilan gaplashdik dadingizlar bilan. Ha. Endi bir onangizlar bilan ham gaplashish niyatidamiz. Ha. Gaplashishimizdan oldin onangizlarni bir ta'riflab bering, qanaqa insonlar? Ya.
Yaxşı. Oh, gündə. Mehriban. Bizdəyəm. Hələ ki. Yaxşı insanlar. Oğlayxan, opa. Assalamu aleykum. Azimjonni oldilariga intervyu keldi. Siz ham bir ikki og'iz gapirib bering Azimjon to'g'rilarida. O'zlari juda ham kamtar ekanlar Azimjon. Siz bir ikki og'iz o'g'lingiz haqida gapirib bersangiz. Shu tug'ilishlaridan hozirgi kungacha ham qisqa qilib shu ko'pkariga qiziqib mana otlar kelgani. Shu tug'ildilar, mashinada bo'ldilar, otga qiziqdilar. 7 oylikda tug'ilgan ekan. 900 grammi? 900 gram. 1 kilo tug'ilganlar. Davolatdik, aqo bordik, baqob keldik. Ega topshiringlar deyishdi, bega topshirib yuboringlar deyishdi, topshirmadik mana. Ha? Shuning orqasidan. Yaxshi to'y qilamiz, ha? Yaxshi, indaqalar ko'rib yuribmiz mana. Rahmatlari eshitib, ota-onasiga mana dedilarga ham. Padarka qilib ot sovg'a qildilar. Ot sotmayman dedilar. Yo'q, ot. Otga har dor chiqayotibdi, har kun telefon qiladi. So'rashib turishibdimi? So'rab turishibdi. Eng ko'p pul bergani qanish pul bo'ldi, sir bo'lmasa. Endi 20 millionga kirsa 25 million beramiz, 30 ga kirsa 35 million beramiz deb har dor bo'lib turishibdi otga ham. Nimaga sotmadinglar mana? Endi padarkani sotib bo'lmasa kanda. Azimjon ruxsat bermaydilar. Azimjon ruxsat bermaydi. U yoshliklarida ham shu otga qiziqish bo'lganmi? Ha, o'sha 5-6 yoshda qiziqish boshlangan. Azimjonni endi yaxshi bir sifatlarini gapirib bering, boshqa bir bolalardan ajralib turadigan jihatlarini. Ajrab turadigan jihatlari nima degan tomonlari bor. Misol uchun matematikani yaxshiroq, kompyuterni yaxshiroq bilishlar, mana shunaqa narsalarni gapirursiz bo'ladi. Endi hozir o'sha telefonga qiziqib, telefondan o'tirdi-da shuncha odamdi. Ha? Jamnaqa matematikanda qalaga qiziqmasa ham, mana shu telefonga qiziqib, telefondan topdi hammani. Obereli, obereli, shu telefonga qiziqyapti dedi, telefonga rasa qiziqdi. Telefonning ichida mana shuncha odam bor ekan, orqasida. Mana sizlar ham telefondan topdi. Yaxshi, o'zimizdan ukamizlar. Sog' bo'lsinlar, xudo xolasa. Otlarni minib polvon bo'lib ketsalar qarshilik qilmaysizmi? Yo'q. Qarshilik qilmaysizmi? Qarshilik yo'q endi. Qarshilik yo'q. Bo'l, Azimjon ham o'zlari ham bo'laman turibdilar yo o'zi xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha? Kimga o'xshagan polvon bo'lasan endi? Shu endi havas qilgan polvonlar bor. Shu Bobur shoh. Shu etgan polvonlar. Yo'qdi, yo'q ekan, bu yoq tomonda bor ekan. Mana bu yoq tomonda. Ha. Jahongir? Yur baqa. O'zingiz ekkanmisiz bularni? Ha. O'zimiz ekib o'stiryapmiz. Ha, zo'r. Maşallah, maşallah. Ana Azimjon, qulupnini qarang, sizga qanaqasini terib olib kelishdi. Qarang. Ana. Ana bo'lmasa. Yaxshimi? Yaxshi, zo'r. Zo'r ekan. Jahongir, rahmat, baraka toping. Bunga ham Azimjon o'zlari e'tibor berib qarasalar kerak-a? Ha, hammasiga o'zlari qaraydilar. Mana shularga mana. Jonivorlarga rosa qiziqar ekanlar-a?
Maşallah. Xolajon assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz Azimjonning buvalari bo'lasiz, ha? Buvisi, ha, buvisi bo'laman. Azimjon to'g'rilarida bir gapirib bering endi. Xo'p, bo'pti-da. Xo'p. Meni Azimjonim endi 7 oylik tug'ilgan o'zi aslida. 900 gram tug'ilgan. O'sha paytda men shu bolani 900 gramni bola bo'lib ketadi deb hech xayolimga kelmagandik. O'tlab boqadi. Ha, o'tlab boqadi deb shunchalik darajaga borishligini bilmaganman. Endi bilsam amaliga tasavvur qila olmasdim-da. Mana paxta Xudoga shukr. Mana he, hamma yerga qaratdik, ko'rsatdik, doktorlarda davolatdik, ega olib bordik, bega olib keldik. Xudoga shukr, mana shunchalik bo'lib endi hamma narsaga qiziqib, muzikalarga qiziqqanlar, otlarga qiziqqanlar, mana shuna qilib shu otda nima ishtirok etadigan polvonlar bilan ham do'st bo'lishib, endi aqa borib baqa kelishib, rosa ular bilan juda do'st bo'lib oldi endi. Shunga endi suyunaman, Xudo xolasa. Endi bundan baqa deyam, mana endi ovol yurmasdi. Kegimanda qilib qo'ltiq tayoq bilan yuradigan bo'ldi. Endi ajoyimmas, endi oyog'i bilan ham o'zi yurib kelsa degan umiddamiz endi. Buni davosi bor ekanmi, surishtirdinglarmi? Davosi endi bor ekan, endi aqa baqa borib davolasa bo'lar ekan u endi. Imkoniyatimiz bizniki ham yetmayroq turibdi-da endi. Chetlarga olib borib davolatsak ajoymas. Parvardigor endi. Dokumentlarni jo'natdinglarmi? Qaysi davlatlarga jo'natdinglar? Hindistongami, qatki jo'natdinglar? Endi. Yo'q, o'tdan kelgan doktorlarga ko'rsatdinglarmi? Ko'rsatildi shikli, a? Ko'rsatildimmi? Ko'rsatildi shikli. Qani ilohi amin. Parvardigorim. Her bende mu'minni qalbida, ko'nglida nimaki tilak maqsadi bo'lsa, tilak maqsadini Allohim ortig'i bilan bersin. Sizlarga ham tan jonlaringiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ko'zlagan maqsadlaringizga yetinglar, hamisha topganlaringizga baraka bersin, kuch-quvvat bersin. Ishlaringiz hamisha o'ng'lig, martabalaringiz ulug' bo'lsin, yo'llaringiz hamisha ochiq bo'lsin, Xudoya. Ot berganlarga ham tan jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Birni berishibdi, mingni barakasini bersin Xudoya. Parvardigor o'zi ajrini bersin. Biz so'zlashga ojizmiz ona. Tan jonlari sog' bo'lsin. Bolamni ham umri uzoq bo'lsin, oyoqlariga kuch-quvvat bersin. Eson-omon bexatar, beshikast yurib Parvardigor otlarni minib Xudoya, Xudovandokarim, uloqchi bo'lib kelsinlar. Amin. Sizlarga ham hamisha ishlaringiz o'ng'lig bo'lavursin, tan jonlaringiz sog' bo'lsin, murodlaringizga yetinglar, rahmat, yashanglar.